Assalomu alaykum aziz do'stlar. Qaynoq xabarlar, transfer yangiliklari va ajoyib yangiliklar bilan sizlar har doimgidek Eurozbu futbol kanaldasiz. Do'stlar, videoni boshlashdan oldin bitta like va kanalga obuna bo'lishingizni iltimos qilib qolamiz. Biz esa videoni boshladik. Paxtakorning Osiyo Chempionlar Ligasidagi taqvimi ma'lum. Paxtakor Osiyo Chempionlar Ligasi o'yinlarini Saudiya Arabistonining Buraida shahrida o'tkazadi. Bellashuvlar Al Town klubi stadioni Qirol Abdulloh o'yingohida bo'lib o'tadi. Sherlar ishtirokidagi 4 o'yin Toshkent vaqti bilan soat 22:15 da boshlanadi. Mezbonlarga qarshi uchrashuvlar esa 01:15 da start oladi. O'yinlar boshlanish vaqti dastlab mahalliy, keyin Toshkent vaqti bilan keltirilgan. Guruh bosqichi taqvimi 1-chi tur 7-aprel kuni 20:15 da 22:15 da Paxtakor Sepaxon. 2-chi tur 10-chi aprel kuni 23:15 da 01:15 da Al Town Paxtakor. 3-chi tur 14-chi aprel kuni 20:15 da 22:15 da Duhail Paxtakor. 4-chi tur 18-chi aprel 20:15 da 22:15 da Paxtakor Duhail. 5-chi tur 22-chi aprel kuni 20:15 da 22:15 da Sepaxon Paxtakor. 6-chi tur 26-chi aprel kuni 23:15 da 01:15 da Paxtakor Al Town. O'zbekiston milli terma jamoasi qatnashadigan xalqaro turnir taqvimi o'zgardi. Xabar berganimizdek, O'zbekiston milli terma jamoasi mart oyida xalqaro turnirda ishtirok etadi. O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi matbuot xizmati tarqatgan xabarga ko'ra, musobaqa taqvimi o'zgardi. Navruz Cup 2022 xalqaro o'rtoqlik turnirining uchrashuvlari vaqti biroz o'zgartirish kiritildi. Musobaqaning tashkiliy qo'mitasi ob-havo bilan bog'liq vaziyat tufayli muxlislarga qulaylik yaratish maqsadida uchrashuvlar vaqtini biroz ertaroq o'zgartirishga qaror qildi. Demak, 1-chi tur Uganda Tojikiston 25 mart kuni 15:30 da Toshkent vaqti bilan, O'zbekiston Qirg'iziston Respublikasi 25 mart kuni 19:00 da Toshkent vaqti bilan. 3-chi o'rin uchun o'yin 29 mart kuni 15:30 da, final o'yini 29 mart kuni 19:00 da. O'zbekistonning xalqaro turnir uchun qaytnomasi e'lon qilindi. Tarkibda legionerlar ham bor. 18 mart kuni O'zbekiston U23 terma jamoasi navbatdagi yig'inga kirishadi. Yoshlar terma jamoamiz 22 martga qadar Toshkentda mashg'ulotlar olib boradi. Shundan keyin Temur Kapadze shogirdlari Dubai Cup xalqaro turnirda ishtirok etish uchun Dubayga jo'nab ketadilar. Turnir doirasida vakillarimiz 23 mart kuni Saudiya Arabistoniga, 25 mart kuni esa Birlashgan Arab Amirliklari jamoasiga qarshi maydonga tushadi. 3-chi raqib musobaqa jadvalidan kelib chiqib belgilanadi. Timur Kapadze ushbu yig'inda ishtirok etadigan futbolchilarning yakuniy ro'yxatini e'lon qildi. Marhamat, futbolchilar bilan tanishing. Shukron Yuldoshev, Vladimir Nazarov, Abduvohid Ne'matov, Abubakir Turdaliyev, Doston Tursunov, Muhammad Qodir Hamraliyev, Eldor Begimov, Alibek Davronov, Said Azamat Mirsaidov, Ibrohim Halil Yuldoshev, Shahzod Toirov, Behzod Shamsiyev, Jasurbek Jaloldinov, Diyor Xolmatov, Muhammad Aziz Ibrohimov, Ibrohim Ibrohimov, Abbos Fayzullayev, Otabek Jo'raquziyev, Ulug'bek Hoshimov, Shahzod Akramov, Timur Mamasidiqov, Ruslan Jiyanov, Husayn Norchayev, Davron Anvarov. Rasman o'zbekistonlik yana bir futbolchi Yevropaga yo'l oldi. Bunyodkor akademiyasi tarbiyalanuvchisi Abduqodir Husanov faoliyatini Energetik BGU'da davom ettiradi. Klub matbuot xizmati tarqatgan xabarga ko'ra, 18 yoshli himoyachi jamoa tarkibidan kelib qo'shilgan. Safimizga O'zbekistondan futbolchi kelib qo'shildi. Ulardan biri 18 yoshli himoyachi Abduqodir Husanovdir. 2004 yil 29 fevralda Toshkent shahrida tug'ilgan futbolchi Bunyodkorning U18 jamoasida to'p tepgan. Qolaversa, O'zbekiston yoshlar terma jamoasida muntazam jalb etilgan. U o'tgan yili Energetik BGU'da mashg'ulotlarni boshlagan. Endi esa himoyachi jamoamizning chempionatda ishtirok etuvchi futbolchilar ro'yxatiga kiritilishi mumkin. U Oliy Ligada 45 raqam ostida o'ynaydi. Klubga xush kelibsan, Abduqodir, deyiladi xabarda. Aziz do'stlar, hozircha yangiliklar shulardan iborat edi. Video yoqsa like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Kelgusi videoda uchrashguncha xayr, sog'omon bo'ling.